Alloh taolo hadisi qudusida aytadi. Bergan ne'matlarimni evaziga shukr qilishlikni o'rniga nolib tong ottiradigan bo'lsa, yerni ustidan u osmonni tagidan chiqib ketib boshqa xudo topolsin deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam oldilariga bir sahoba keldi. Ya Rasululloh, mana haqqimga duo qiling, boy bo'laydi. Rasululloh aytdilarki, uyim bormi dedilar, qamishdan bo'lsa ham, ha bor. Hovlini atrofi qamishdan bo'lsa ham o'ralganmi? Ha, o'ralgan. Bir kunlik taoming bormi? Ha, bor. Xotining bormi? Bor. Farzanding bormi? Bor. Sen boy ekansan. Sani haqqingga duo qilmayman dedilar, sen boy ekansan dedilar. Haliga endi so'ragan narsasi bo'lmadi. Insonda Rasulullohga xafa bo'lganga o'xshab orqaga o'girilib ketyatimda Rasulullohga qaradi. Rasululloh ham hayron qarovlar aytdi, "Yo Rasululloh, bitta xizmatkorim ham bor" dedi. "Podshoh ekansan-ku" dedi. Endi bir o'ylab ko'ring. Uyimiz qamishdan emasmi? Hovlimiz atrofi qamishdan o'ralmaganmi? Bir kunlik taom tugul, u qishdikini olib qo'ydik-ku, kartishka piyoz so'zi yog'iga chur, guruchiga chur. Yana nolishligimizni ko'ring-da endi. Insonda qachon nolishlik paydo bo'ladi desa, o'zidan tepaga qarasa shukr paydo bo'ladi, o'zidan pastga qarasa nolishlik paydo bo'ladi. O'zidan tepaga qarasa nolishlik, o'zidan pastga qarasa shukr paydo bo'ladi. Endi inson faqat tepaga qarar ekanda, so'rashyapti ham kiyim voshiga qaraydi-ku. Chunki o'zinikini ko'rib olgan, unikini ko'radi-da, "E" dedi. "Juzur turetski kiyim optik-ku." Nimaga men turetski kiyinmayman? Hali ham Namangandikini kiyaman. Bilmaydiki, hali u Namangandiki tugul uydan chiqalmay qolgan zotlar bo'ldi. Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qizlari Fatima Zahroni Hazrati Aliga unashtilarda 4 ta narsani hadya qildilar. Bitta jom, bir kiyimli mato, kelicha va xurmo po'stlaridan bo'lgan to'sha. Hazrati Abu Bakr, Hazrati Umar, Hazrati Usmonga aytdilar, "Borib tashab kelinglar buni Hazrati Alinikiga" dedilar. 4 ta narsani ko'tarib olib borishdi. Eshikni taqillatishdi, Hazrati Ali chiqdilar. Salom alaykumdan keyin, "Mahaza, nima bu?" dedilar. Ular aytdilarki, "Fatima Zahroga Rasululloh hadya qildilar" dedi. Ko'ch dedi. 4 ta narsa. Hazrati Ali nima dedilar? "Guvoh bo'linglar, men shu kundan boshlab boyga aylandim" dedilar. Uyimizni to'ldirib qo'yayotgan kelindi kelganda, ko'ch kelganda 2 rakat namoz o'qib qo'yyapmizmi? Ey Xudo, senga shukrlar bo'lsin, shu kunga meni yetkizding. Men tufayli bir kelin kelib shu uyni to'ldirib qo'ydi deb 2 rakat namoz o'qib qo'yyapmiz. Ayamiz kirib gilomini ko'ryapti, pardasi. Gilomga parda to'g'ri kelmabdi. Gilomi pas ekan, mebeli unaqa ekan. Shukr qaytdi. Buni yaqinda bitta gilomi deb to'y buzilib ketdi. Gilomi deb to'y buzilib ketdi. Shu Marg'ilonimizda ey mashhur shahar, ey dindor shahar, fonu din, din deydi. Qayta maylisda ham musulmonlar ko'p, bitta dindorlar ko'p, hamma yo'l. Lekin nikoh diniy amalmi? Xudoda buyrug'i, Rasulullohda sunnatlari, ulug'larimizni odatimi? Paypaq uchun nikoh buziladimi, o'ylang? Alloh xursand bo'lib, rozi bo'lsa, payg'ambarimiz, "Men xursand bo'laman, ruhim ham xursand bo'ladi. Qiyomat kunida men ummatim ko'pi bilan faxrlanaman." Qaysi bir xonadonda valimatul nikoh bo'ladigan bo'lsa, "Meni qabrimga olib kelishib, yo Rasululloh, falon joyda, falon holatda valimatul nikoh bo'lyapti" desa, "Men duo qilib xursand bo'laman" deganlar. Bitta paypaqqa buzilib ketsa nima qilarkinlar? Nimamish xitli paypaq qo'ymabsizlar, kelindi deyas. Shu shukrga kiradimi? Uylanishlik yoshiga yetib, jinnixonalarni mana to'ldirib pakanada yotganlarni ko'ring. Uylanishlik xayoliga ham kelmaydi. To'ldirib-to'ldirib yotishibdi. Yosh hamma yoshda bordi.
Faqat mo yoshga kirganda jinni bo'ladi bas ekanda. Ko'chalarda jinni bo'lib yurganlarni qarang, uylarni chiqarib. Ha, Xudoy taolo uni jinni qilmasdan, majruh qilmasdan o'sha yoshga kiribdi. Shukr qilish kerak-ku. Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Hazrati Ali'ga berganlarda Hazrati Ali shukr qildilar. Men boyga aylandim dedilar-da. Nikoh o'qildi, to'ylar o'tdi. Kunlardan bir kun payg'ambarimiz oldilariga Abu Bakr Siddiq kelolmay qoldilar-da. So'radilar, "Men Abu Bakrni sog'indim. Siz ko'rdingizmi?" "Yo'q." "Siz ko'rdingizmi?" "Yo'q." "Kelmayapti-ku." "Siz ko'chada ham ko'rdingizmi?" Qo'shnilardan so'radilar. "Abu Bakrni qo'shnisiz-a?" "Abu Bakrni ko'rmaganlar-a?" "Do'stim." "Yo'q, men ham ko'chada ham ko'rganim yo'q." "Uydan kirib chiqayotganini ham ko'rganim yo'q." "Xabar olinglar-chi," dedilar. 3 kun o'tib ketdi. Xabar olgani kelishdi. "Yo Abu Bakr, yo Abu Bakr," deydi. "Labbe," dedi. "Tani joningiz sog'mi?" "Ha, alhamdulillah." "Uyga kiring, demayapsiz," dedi. "Ular yalang'ochman," dedilar. "Qarang. Usti boshim yo'q," dedilar. "Ko'ynagim yo'q," dedilar. Yuvilib kiyila o'rganligidan ipi ushamay titilib ketdi, dedilar. "Kim Abu Bakr?" "Makka-i Mukarramada qul ozod bo'lmaguningacha o'r yangi libos kiymagan zot. Musulmon qul qolmaguningacha o'r yangi libos kiymagan ekanlar. Mashhur bir taom yemagan ekanlar." Abu Bakr holatlarni ko'ringda. "Yalang'och. Kelavering," deyalmadilar. "Yalang'ochman," dedilar. "Yo Abu Bakr, Rasululloh sizni sog'inibdilar. Sizdan ilhaq bo'lib bizni jo'natdilar. Aytib qo'yinglar, libosim yo'q. Men ham sog'indim," dedilar. Rasululloh taolalarga bordilar. "Yo Rasululloh, Abu Bakr uyda ekanlar, mazalari yaxshi ekan, lekin liboslari yo'q ekan, yalang'och ekan. Chiqalmadi, bizni ham chaqiralmadi, kiringlar," deyalmadi. Rasululloh yig'ladilar, sahobalar yig'lashdi. "Kimda ortiqcha biror bir kiyimi bor Abu Bakrga beradigan, tezda Abu Bakr kelsin," dedilar. Hamma pastga qarab turibdi. "Yo'q-da. U bizdaqa bahorgi, yozgi, kuzgi qalini, yupqasi, o'rtachasi, futbolga kiyadigani, choyxonaga kiyadigani, to'rt yegani kiyadigani alohida unaqa yo'q ekan ularda. Shpaner erkakni kiyimi ayolni kiyimidan ko'p bo'lmaganda hovoldi. Hozir ko'payib ketdi. Ayolni kiyimidan ko'pda kiyimimiz." Sahobalar hammalari tek qoldilar. Rasululloh yana qaytardilar, "Kimi ortiqcha libosi bor, bersin Abu Bakrga, kelsin Abu Bakr, men sog'indim," dedilar. Uchinchi marta aytganlarida Hazrat Ali o'rnlaridan turib, "Yo Rasululloh, biznikida bir kiyimli mato bor edi, bu Fatimai Zahroni nikohlanayotganda siz hadya qilgan edingiz. Shu turuvdi. Ijozat bersangiz Fatimai Zahrodan so'rayman, agar bersa Abu Bakrga olib borib beraman," dedilar. Rasululloh ijozat berdilar. Fatima Zahro onamizni oldiga bordilar, so'radilar-da, "Yo Fatima, ha? Rasululloh Abu Bakr Siddiqni sog'inibdilar. Abu Bakr Siddiq 3 kun bo'pti Rasulullohning oldilariga kelmayaptilar ekan. Liboslari yo'q, yalang'och ekanlar. Shunga haligi bir kiyimli mato bor edi, shuni bersiz," dedilar. "Tutdim," dedilar. Hozir otaga kiyintirmayapti-ku. Yaqin 10 yil bo'lyapti. Bir janjal bo'ldi bir oilada. To'tta aka-uka. Eng kenjalarini qaynatasinikida qaynog'asi uylanayotgan ekan. Xatmi Qur'onga quda borish kerak. To'rtta o'g'il, eng katta o'g'il. De xotini, "Dadam kastimlari yo'q" deb erini ko'ynagi bilan kastimini beribdi-da, to'yga borib kelinglar, non ishlaydi. Ertalab qudani olib kelishgan. Quda endi qudata endi katta qudalarda. Hadi qurum xatmi Qur'onni o'tkazib ketasiz deyishgan. U paytda to'ydi, nonishtada bo'lardi. Qolib qolsa, endi qaymoq yegisi kelganda yosh katta odamda. Qaymoqni yeb, keyin malinami bir nimani qo'shib yesa, oqib qolibdi-da ko'ynay bilan kastimga. Yuragi shig'atgandir. Kimi bu ko'ynagi kastimi? O'g'limmi-ya? Bir pastda bitta narsani artib tashabdilar.
tasavvur qiling, artilib ketgandi. Shunday xatm Qur'on chiqsa, o'g'il ko'rdi-da. Mashinada keginchur so'kib ketdi-da. Kimni? Dadanida. Uyga kelib xotinni quvlab uribdi-da, mama talag'ini chiqarib oldi. Nimaga berasan? Nimaga kigizasan? Eplanmas ekan shu dadam shuni nima kigizasan, men endi himchiska qilingan narsani kiymayman. Kim kiydi? Dada kiydimi? O'shani dunyoga kelishiga sabab bo'lgan, o'sha o'qiyotganda yemay o'qitib, kiymay o'qitib, orzu havasini ham chekkaga tushib, shu o'qisin, shu ishlasin, shu pul topsin deb o'qitgan otamidi? Bitta kasti, bitta ko'yna a'lomidi ota-onadan. Xotinni peshanasidan o'pish kerak-ku, dadamni juldirvaqa ustvoshda jo'natmaydi, zo'r ish qilibsiz-e, bu bitta qiyinchisga qilsa zo'r bo'lib qoladi-yu. Otam, men tadarruy qilib kiyaman desa bo'ladi qonshidi-yu. Yo'q. Xotinni qo'yib yuboraman deb janjal qilib to'palaydi. Yig'layapti-da, berganiga pushaymon yedirib yuboryapti-da. To'rtta bolam yetim bo'lmasin, qo'ying dadasi desa tushunmayapti. Fatima Zahra'ni ko'ryapsizmi? Bitta dona matodi kimga berib yuboryaptilar? Abu Bakr Siddiqqa berib yuboryaptilar-da. Boshqa yo'q, joyi ham yo'q. Keladigan joyi ham yo'q, oladigan nima ham yo'q-da mablag' ham. Chunki Hazrati Ali ham boy bo'lmaganlar-da. Fatima Zahra'namiz berdilar. Hazrati Ali shunday tez yugurib Abu Bakrnikiga keldilar. Abu yo chaqiruvdilar-ki, ovoz qildilar. Abu Bakr, men mato olib keldim dedilar, irg'iting dedilar. Qaytgan dedilar ovoz chiqqan joyga. Ovoz qiluvlar o'sha kirgitdilar. Daqiq o'tmadi vaqt yugurib chiqdilar-da. Qarasalar cho'paychada bir-biriga ilashtirib yugurib chiqqan ekanlar. Yo Rasululloh, yo Rasululloh, men ham sizni sog'indim. Ota-onam fido bo'lsin sizga deb yugurib chiqqan ekanlar-da. Cho'paychalarda to'g'illab-to'g'illab. Nina ip qilgani ham vaqt o'tib ketib qolmasin deb. Ko'ynak kiyayotgan libosimizni qarang. Bugun kiydik-a, misol ertalab aynaga qaradik-a, alhamdulillah dedikmi? Qarang, alhamdulillah shunday libosni menga kigizdirib qo'yganinga, shunday Abu Bakr Siddiq dey zotlar, tirikligida jannat xushxabari berilgan zotlar, bunaqa ortiqcha libosi bo'lmagan, u menga ki libos berding deb shukr qildingmi? Sahobalar Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar. Tillaridan yozilgan ekan. O'lyaptilar. Jon talash holat. Derazani oldidan kafallar olib o'tilgan ekan. Qavat, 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 qavat. Choy shopi, qamis, lib izor qilib, yana urag'ich qilib olib o'tishasi yig'lagan ekanlar. O'g'illari so'rashgan ekan, otajon, nimaga yig'layapsiz? O'limdan qo'qib yig'layapsizmi? Qabrdan qo'qib yig'layapsizmi? Qiyomatdan qo'qib yig'layapsizmi? Desa, yo'q. Nimaga yig'layapsiz? Desa, kafanimni to'liq bo'lishidan qo'qib yig'layapman. Nimaga, otajon? Desa, chunki Rasulullohning davrlarida sahobalar o'lsa, oyoqlarini yopsak boshlari, boshlarini yopsak oyoqlari ochilib qolgan edi. Mato topolmasdan ot qulag'ni bargida katta-katta bargini yopib turib ko'mgan edik. Mani Alloh taolo kafanimni to'liq qilib jannatning maqomimni ozaytirib qo'ymayaptimikin? Shundan qo'qib yig'layapman degan ekan. Biz ham jannat libosini dunyoda kiyib qo'ymayapmizmikin deysiz-da? Shukr qilishimiz kerak. Bundan gap chiqadiki, juldur vaqa bas. Alloh taoloning hadisi qudusida gapi bor. Bergan ne'matimni bandamni ustida ko'rishni xohlayman deydi. Qarang, bandamga bergan ne'matimni ustida ko'rishlikni xohlayman. Shunday sahobalar o'tdilar. Qarang, shunday sahobalar o'tdilar. Iymon keltirishdan oldin bugun kiygan ustvoshini ertaga kiymagan sahobalar o'tishganda. Shunaqa pokiza, ular sepgan atirni bir o'zi sepolmaydigan sahobalar o'tdilar. Chunki Alloh bergan ularga ne'mat edi-da. Hammamizga ne'mat bersin, faqat shukri bilan Alloh taolo bizlarga bersin. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Hammalarimizni shukr qilguvchi bandalardan bo'lishimizni nasib qilsin.
yetmez.